Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Biz Plyonka olami jamoasi qariyb 6 oydan beri Huashi zavodiga tegishli bo'lgan soya mahsulotlarini sotib kelamiz. Bu faoliyatimiz davomida qariyb 1,5 mingtadan oshiq xonadonga sifatli soya mahsulotlarini yetkazib berdik. Ya'ni bu soya vodiy bo'ylab bemalol sotdik. Ya'ni buni vodiyga, vohaga, Toshkent, barcha O'zbekistonning hududlariga tavsiya qiladigan darajada sifatli mahsulotligiga o'zimiz amin bo'ldik. Sizlarga ham soya mahsulotlari kerak bo'lsa, bizga, Plyonka olamiga bemalol murojaat qilaverasizlar. Biz vodiy bo'ylab yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul, o'rnatib berish xizmatlarimiz mavjud. Mijozlarimiz orasida oldin soya xarid qilgan yoki bir necha yildan beri soya xarid qilib keladigan hamda bozorni ko'rgan yoki itaklari itaklari endi xaridorlar bor edi. Lekin bizning Quvash zavodiga tegishli soya mahsulotimiz barchaga birdek manzur keldi. Shu o'rinda Quvash zavodiga sifatli hamda arzon soya uchun rahmat aytib qolamiz. Sog' bo'linglar.